hijrat qilib ketganlar Rasulullohni o'sha Quboni yonidagi bog'i Mustazilda kutardilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 kun bu yerda qolib ketganliklaridan xabarlar yo'q. Xavotirga tusha boshladi. Rasululloh qo'lga tushib qoldimikinlar, Rasululloh uni o'ldirmikinlar deb xavotirga tushib qoldilar. Lekin Alloh subhanahu va taolo vallohu ya'tiruka minan nas, Alloh sizni barcha odamlar tomonidan bo'ladigan zararlardan saqlaydi degan oyati bo'lgan edi. Rasululloh unga ishonardilar. Abu Bakr Siddiq yo Rasululloh mana endi qo'lga tushdik. Meni yig'layotganim men o'zim uchun emas, siz uchun yig'layapman yo Rasululloh. Sizni bular tutib olsa, sizni o'ldirsa keyin nima bo'ladi? Biz islomning taqdiri nima bo'ladi? Musulmonlarning taqdiri nima bo'ladi? deganlarda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xotirjam turgan holatda qo'rqmang ey Abu Bakr, bizni uchinchimiz Alloh degan. Bizlarda musulmonlarda shu e'tiqod yo'qligi uchun shu hozir zulmatda yashayapmiz-da. Haq dinni qadrini bilmasdan yashayapmiz.